Endi nima qilish kerak? Shuncha aholi ko'proq bu yerda oddiy ishchilar. Oddiy ishchilar qayerga boradi hozir? Assalomu alaykum O'zbekistondagi barcha vatandoshlar. Mana bugun Moskvada Vnukovo aeroportida sahar 6 dan beri 8 da boshlanadigan nimaga o'chirda turibdi, hali boshlangani yo'q. Bugun hamma kutib turibdi shu narsani. Mana O'zbekiston havo yo'llarining kompaniyasi bilan bir qancha muloqot bo'ldi, gaplashdi, lekin noo'rin hech qaysinisi. Endi nima qilishni bilmayapti. Endi bu yerda puli bor odam bor, puli yo'q odam bor. Boradigan joyi bor odam bor, yo'q odam bor. Ha, yo'q odamlar, puli yo'q odamlar, dokumentlari tugagan odamlar qayerga boradi hozir? Hiç kim bir kasallikdan qo'rqib qochayotgani yo'q da. Qo'rqsin chiqmasin deydi. Yo'q, ha, bu yerda asl hammani dokumenti tugagan yoki bironta muammosi bor O'zbekistonda, shuning uchun ketayotgan odamlar lekin bu yerda. O'tkazirsan bizni pulimizni shu yerga. Qisaman problemimiz. Lekin nas pul hech kimda yo'q bo'lsa. Mana homiladonisiz, gapiring. Qaytayotgan sayting. 10% bilet sotadi, 10% pulini olib qoladi, keyin pulini qaytarib beradi. Baribir reys 3000 deb aytadi kompaniyalik odamlar. Nimaga endi UTR uchadi, yo O'zbekiston kompaniyasi 3000 desa, ular aytadiki UTR ham 3000 dedi. Yo'q, yana lavolish sotyapti. Ha, kassa 15 mingga. Hozir javob aytaman, nima deyapti? Uchgandan keyin nima uchun UTR uchadi? O'zbekiston havo yo'llari uchmayapti deb aytdilar. Endi nima qilish kerak? Shuncha aholi bu yerda biznesmenlar ham bordir, lekin biznesmenlardan ko'ra ko'proq bu yerda oddiy ishchilar. Oddiy ishchilar qayerga boradi hozir? Biz murojaat qilib so'raymiz, O'zbekiston posolstvasidan yordam so'raymiz. Iltimos, shu o'zbekistonliklarga hammasiga yordam beringlar bugun. Mana shu O'zbekiston havo yo'llarining samolyoti uchsin Farg'ona, Toshkent yo'nalishi bo'yicha. Ular hammasi ketaman deb turibdi. Bizga takliflar kiritayapti. Boring, nimaga? Poyezga boring, mashinada keting. Nima farqi bor? Mashinada ketishdi, poyezda ketishdi. Nima farqi bor? Samolyotni qo'yib bersin bo'lmasam, uchursin, bir kunda yetib boradi. Kim kafolat beradi uni Qozog'istondan olib o'tib ketishiga? Kimda yana pul bor? Bilet pulini qaytarib bermayapti. Ha, bilet pullarini ayrim aviakassalarga murojaat qilinyapti, telefon qilishyapti. Ayrimlari qaytarib beryapti, ayrimlari yo'q. Qaytarib bermayapti. Yo'q, bizga hali bunaqa nima kelgani yo'q. Buyruq degan buyruq kelgani yo'q degan murojaat bilan javob berishyapti. Kim buni nima rishat qiladi? Hech kim rishat qila olmayapti. Agar shuncha soat necha bo'ldi hozir? 2 bo'ldimi? Soat 2 bo'ldi. Soat 2 bo'ldi. 2 dan beri shu yerda o'zbeklar ochig'ini aytganda sarson bugun. Sarson, nima qilishini bilmaydi. Bugun endi hal bo'lmasa bilmayman endi. Hal bo'lmasa shu yerda turish kerakmi? Hammani maqsadi mana shu yerdan ketmaymiz deb turishdi. Qayerga ketadi hozir? Dokumenti nihoyalangani bor. Вот O'zbekiston fuqarolari bu yerda patent registratsiya orqali bu yerda ishlaydi. Bularning ayrimlarini, juda ko'plarini registratsiyasi patenti nihoyasiga yetgan, tugallan bo'lgan. Agarda hozir tashqariga chiqadigan bo'lsa, militsiya politsiya xodimlari yoki FMS xodimlari va boshqa qanaqadir shu yerda tartib intizomini saqlab turadigan xodimlar bularni shtrafga soladi yoki tinchlikda yashamaydi bu yerda. Xo'p, 5-chi ko'chada yashaymizmi? 5 aprelda deyaptimi? Uchadi dedi. 5-chi 16 aprelda samolyot uchadigan bo'lsa, xo'p, 16 aprelgacha bular chidab turadigan bo'lgan taqdirda ham kim kafolat beradi bu odamlarni yana Moskvaga deport qilmasligiga? Men O'zbekistonga Munira Usmonovani bolalar bilan yuborish uchun kelgandim.
lekin hozir kelganimizdan beri shunday holatki, bilet sotib olingandan keyin har bir odamni telefon raqami yozib olinadi va aviakompaniya favqulodda vaziyatlar bo'lsa shu telefon raqamlariga ogohlantirish SMS-larni yoki bo'lmasa qo'ng'iroqlarini qilish kerak. Misol uchun qo'ng'iroq qilib reys bekor bo'lganini aytish kerak yoki bo'lmasam SMS yozish kerak. Lekin hech qaysi bir odamga, ya'ni bugun Farg'onaga 628-chi reys bilan uchayotgan yoki Toshkentga uchayotgan reys bo'yicha hech qaysi bir uchuvchiga bunaqa SMS kelmagan. Shuning uchun balki reyslar bekor bo'lganini ko'rmaganlar yoki umuman bekor bo'lganiga ishonmaganlar aeroportga kelishgan. Kelishgandan keyin birinchi dastlabki ma'lumot odatdagidek aviakompaniya xodimlari hech qanaqa sharoit bo'lmaydi, hech qanaqa nima bo'lmaydi deb aytgan edi. To'g'ri, siz hech qanaqa oziq-ovqat masalasi, joy masalasi, hech narsa haqida gapirishmagandi. Keyinchalik odamlar o'zining huquqlarini talab qilishni boshlashgandan keyin ovqat uchun talonlar berildi va hozir hamma ovqatlanib, keyingi ma'lumotlarda kuchayapti. Hozir aviakompaniya xodimlari elchixona nima uchundir elchixona bu masalaga mas'ul deb elchixonani ko'rsatib qo'yishyapti. UTR bilan uchib ketishni taklif qilishyapti. UTR'da 4,5 minglik bileti hozir 17,000 25 mingga chiqib ketibdi. Orqasidan temir yo'llarida ketishni taklif qilishyapti, lekin temir yo'llarini ham biletlarini har bir odam o'zi sotib olishi kerak. Aviakassalarga telefon qilinganda bo'lsa, birinchi hech kim aviakassa kompaniya muzlatib qo'ygan pullarni bizga aviakassaga qaytarib berishgan yo'q. Shuning uchun vaziyat hozir umuman noma'lum. Odamlar shunchaki kutib turibdi, ko'chada qolganlar va registratsiya dokumentlari tugaganlar ketishyapti odatda va bular hozir Rossiya Federatsiyasida yurishsa, bir oy davomida noqonuniy yurishgan bo'ladi va xudo ko'rsatmasin politsiya to'xtatadigan bo'lsa, ularni barchasi Rossiya Federatsiyasidan majburiy ravishda chiqarib yuboriladi. Bu bo'lsa, ularni navbatdagi 5 yil, kamida 5 yil davomida boshqa Rossiyaga kelolmasligi, ishlolmasligini bildiradi. Shuning uchun odamlar bundan ham xavotirda boradigan joylari ham yo'q, qo'llarida pullari ham yo'q, biletlarini ham qaytarib olisha olmayapti va taklif qilinayotgan birorta variant real imkoniyatlarga mos kelmayapti. Shuning uchun menimcha hozir odamlarda eng birinchi muammosi ularni o'zlarini vatanlarga, ular hattoki karantinga ham rozi. Ko'pchilik bilan gaplashdi, orada homiladorlari bor, yosh kattalari bor, bolaliklari bor. To'g'risi juda ham ayanchli vaziyat bo'lib qolgan. Aeroportda hamma kutib turibdi, lekin nimani kutyapti, qachon kutyapti, qachon bularni barchasi oydinlik kiritiladi, hech kimga noma'lum. Kecha lekin bitta gap bo'ldi, hamma ko'rgandir hali vazirlarni yig'ilishini. Shunda aytdiki janob vazir o'zi, agarda O'zbekiston fuqarolari O'zbekistonga kirishlik istagida bo'ladigan bo'lsa, biz har bir fuqarolarimizni O'zbekistonga qabul qilamiz deb aytdi. Nimaga endi O'zbekiston fuqarolari turibdi bu yerda, lekin qabul qilmayapti. Bu yerda Rossiya grajdanining yo'q adashmasam. Hammasi o'zbek bu yerda, o'zbekistonliklar. Ayutlarda kim ketadi? Andijaninlarmi, amerikaninlarmi? Kim ketadi? Nimasi hozir o'zbeklarda bitta paketchi nima qadri yo'qmi bir si? Endo bo'lardiki. Eng musulmon kompaniya aeroport. Masalan, karantin. Kasallanmagan kompaniya karantinga qo'llab, masalan, 2 hafta mobaynida odamlarni tekshirib, kasallik topilmaganlarni uyiga chiqarib olish. Menimcha eng to'g'ri yo'l shunaqa bo'lsa. Hozir nima O'zbekistondan pasportli xodimlari keldimi? Hech kim kelgani yo'q. Siz bilan hech kim. Ertalab soat 9 dan beri O'zbekiston pasportchilariga telefon qilinadi, fuqarolar tomonidan ham, O'zbekiston havo yo'llarini xodimlari tomonidan ham telefon qilinadi. 2 soatda keladi, 3 soatda keladi deb ular bizga ma'lum qilishyapti, lekin hozirgacha mana qancha 8 soat, 10 soat o'tgan bo'lsa, yo'q hali. Telefon go'shagini ko'tarishmayapti umuman. Havo yo'llari nima? Ha, shu pasportlar elchixona xodimlari nima qilyapti? Fuqarolariga qarayapti, yordam beryapti. Oilamiz uchun emas, vatanimiz uchun ishlayapmizmi? Qancha pul chiqaryapti? Oho. Nimaga bizni jilet qilishmayapti? Biz shunaqa bitta turimiz hayvonga o'xshab. Iltimos, yordam beringlar shu o'zbeklarni hammasiga. O'zini O'zbekistonga, Farg'onaga, Toshkentga, o'zlarining yurtlariga yetib olsin.